Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdoshim. Zebun Sahmedovaman. Qo'rquv nima bu? Vahima nima bu? Degan savolga javob beramiz. Inson hayotida uzoq davom etgan yoki birdaniga to'ppa-to'sindan qo'qqisdan paydo bo'lgan jarohatli travmas insonni organizmiga juda katta dozada qo'rquv gormonlarini ishlab chiqaradi. Mana shu qo'rquv gormonlari insonni o'sha paytda birdaniga quyilib, yog'ilib kelayotgan qo'rqinch holatga olib kiradi. Yurak urib ketadi, nafas ololmay qoladi, tomog'iga bir narsa tiqilib qolganday bo'ladi, qo'li qaltiraydi, oyoq qaltiraydi. Bir ishga qo'li kelmaydi, biron narsaga qiziqmaydi. Hozir o'sha vahimali holat kelib qoladi, qo'rquvradi. Meditsina tilida nevroz kasalligi deb ataymiz. Somatik kasallik emas bu, ya'ni tana kasalligi emas. Bu miya fikrlarini kasalligidir. Bu insonlarni miyasida to'xtovsiz yopishib qolgan fikrlar paydo bo'ladi. Masalan, men kasal bo'lib qolmadimmi? Menga kasal yuqmaydimi? Menda shu kasallik borligi alomatlari ko'rinib turibdi. Yoki meni qon bosimim ko'tarilib ketyapti, meni qand miqdorim ko'payib ketyapti. Tekshiruvradi, qon bosimini tekshiruvradi, analizlarini. Shu men spid kasal bo'lib qolmadimmi? Menda mana shu kasallik alomati boshlanmayaptimi? To'xtovsiz xavotirda bo'ladi. Bu endi kasallikka bog'liqlik tomonlari. Yana buni boshqa narsaga bog'liqlik tomonlari ham bor. Bolam maktabga borib kelganda yiqilib tushmaydimi? Xo'jayinim ketdi, bir narsa bo'lib qolmaydimi? Katta o'g'lim noto'g'ri joyga qo'l qo'yib qo'ymaydimi? O'zim bitta joyga borganimda meni ovqatimni ichiga yomon narsa qo'shib qo'ymaydimi? Xavotir insonni hayotini qiynaladigan azobga aylantiradigan voqea hodisaga aylanadi. Nevroz belgisiga o'zingiz tashxis qo'yasiz, qachonki siz uyqungizda to'xtovsiz serial ko'raverasiz. Ertalab tursangiz bosh kigizdek, nafas olmagan miya, dam olmagan miya, butun tana qaqshiydi. Turib inson bir narsa qilgisi kelmaydi. Voy, bugun yana tong otdimi, yana turamanmi, yana nima ishlar qilishim kerak, majburma ishga borishga deydi. Bu bilingki nevroz belgilari. Nevroz belgilarini qayerdan boshlanganini topmasak, uni davosini ham topa olmaymiz. Qayerdan boshlanishi mumkin? Avariyaga uchraganlarda, kimdir qazo qilgan o'sha paytda, bir og'ir ko'rgulik bo'lgan paytda, kimdir qarz berib qo'ygan, ololmagan, aldab qo'yishgan, kimdir tuhmat qilgan, qattiq azobga qo'ygan, kimdir bolasi birdaniga kasal bo'lib qolib, skori kelib, dod-oydod deb qo'ygan yoki tomog'iga bir narsa tiqilib qolganda hozir o'lib qoladi deb qo'rqqan. Bularning hammasi o'tkir stresslar. Endi surunkali stresslar. Uzoq vaqt davomida ishsiz yurganligi, uzoq vaqt davomida kimdir uni ta'ziq qilganligi, uzoq vaqt davomida oilada bir halovat topmasdan janjal, kasal bo'lganligi. Bular surunkali stress. Farzandida bir nogironlik chiqib qolganligi yoki noto'g'ri tashxis qo'yganligi ham surunkali stress hisoblanadi. Shuning oqibatida endi panik atakalar bo'ladi. Ya'ni bir dariga quyilib keladigan xurujli atakalar bo'ladi. U qachon kelishini o'sha inson kutib yashaydi. Hozir kelib qolsa nima bo'ladi? Hozir kelib qolsa, men o'lib qolaman degan fikr ichida bo'ladi. Men o'lib qolaman, hozir o'lib qolaman degan fikr bo'ladi. Hammani qo'rqitiboradi. Hech kim tushunmaydi. Kelinglar o'sha haqda bugun bir o'sha miyani xavotirdan tozalash degan ma'ruzani boshlab beraymiz. Endi mana koronavirus bo'lib qolmadimmi, bo'lib qolishmadimmi, bo'lib qolmaymizmi, ko'chaga chiqsak yana baribir shunaqa bo'lib qolsa nima bo'ladi degan xavotirlar ham bor. Kelinglar mana shu miyaning ichidagi tarakanlardan tozalasak degan oddiy gaplarni sizlarga tushuntirmoqchiman. Birinchidan, inson o'zini boshqara olmasa ekan, uni fikrlari boshqaradi. Fikrlar xohlagan narsani o'ylab topadi, fikrlar sizni boshqaradi. Agar fikrlarni siz boshqarishni xohlasangiz, unda siz oldingizga maqsad qo'yishingiz kerak. Birinchidan, o'sha maqsadingizni yozishingiz kerak. Mana men nima uchun shu maqsad qo'yib, nimadan azoblanib ketdim, nimadan qiynalib ketdim?
Miyani ichida qanaqa yomon fikrlarim bor. O'sha fikrlar real yoki noreal. Masalan, real deganda u bor yoki yo'q. Miyani ichida juda ko'p narsalar yo'q bo'ladi. Qachondir sizni kimdir aldagani hozir mana bu hayotingizga kirib kelgan mashina ham aldaydi degani emas. Lekin aldaydi. Nimaga? Siz kutyapsiz aldashni. Albatta shu bir narsaga erishasiz chunki bu inson bilan munosabat qilayotganingizda aldamaydimi degan munosabatga kirishasiz. Yoki yana shunaqa kasal bo'lib qoladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi. Chunki siz shunaqa niyat bilan hadib farzandingiz ko'ziga qaraysiz. Xudo asrasin. Ya'ni siz o'ylab ko'ring, qanchalik dahshatli fikrlarni bolangizni ustidan, o'zingizni ustingizdan, xo'jayiningizni ustidan, oilangizni dasturxonni ustidan quyuboryapsiz. Qanchalik yomon gumonlarni shunda osongina undoq qilib otvoryapsiz o'shalarni boshiga. Niyatingga yarasha degan narsa bor. Ya'ni biz fikrlarimizni to'g'ri yo'naltirishimiz kerak ekan. Undan keyin o'sha maqsad qo'yib, men fikrlarimni to'g'ri yo'naltiraman degandan keyin fikrlar sizga bo'ysunmaydi. Yo'q, u ustun chiquvratda hozir bab kelib qolishni saqlamaysan dedi. Siz kelolmaydi deya olmaysiz. Chunki u sizni yengish uchun kelgan katta kuch sizdan kattaroq, lekin sizdan kichkinaroq siz go'yo. Ya'ni kattarish kerak ikkinchi qadam. Qanaqa qilib? Va uchinchi qadam organizmni yomon fikrlar qaytidadir. Bir yomon holat paydo qiladi. Oyoq jimirlab ketadi, bir narsa yuradi, quyilib kelganda qo'l akashay tortib qoladi, spazm bo'ladi, qusqus kelib qoladi, ichi buriydi, tomoqqa bir narsa tiqilib qoladi. To'chishni meni deydi, oshqozonda bir narsa bor. Yurak g'ash bo'ladi, yurak ichida ham bir narsa turibdi, miyada ham bor deydi. Bosh aylanib ketadi, bosh og'riydi. Vahima kasalligi insonlarni ishsiz qilib qo'yadi. Ya'ni ko'chada ham ishsiz, uyda ham ishsiz. Uyda ham ish tiqilayotibdi, ko'chada ham ish bor. Lekin yerda ham, yerda ham ishlamaydi. Nimaga? Boyagi fikrlar uni hayot mazmuniga aylandi. Qisqalanda qilib aytganda nima qilishimiz kerak? Avvalo yaratganni qodirligi, men shifokorman, psixoterapevtman va vahima bo'yicha mutaxassisman. Hayotim davomida shu mingdan ortiq vahima kasalligi uchraganlar chiqarganman. Men bu yerda faqat sababman. Mana shu joyda va YouTube kanaliga kelayotgan Qirg'izistondan, Qozog'istondan, Tojikistondan, hatto Rossiyadagi o'zbeklar ham YouTube kanal orqali murojaat qilishyaptiki, shu onlayn darslar kerak bizga, bizga yordam bering. Juda ko'pchiligiga ko'rolmasam yordam bera olmayman deb javob beraman. Sababi bu yerda men o'sha vahima degan xotirani xotiradan o'chiraman, uning uchun ko'rishim kerak. Lekin video darslar orqali onlayn juda katta natijaga erishish mumkin va siz azizlarimga YouTube kanalidan bir onlayn dars webinar bermoqchiman. Bu webinar boshlanishi bitta bo'ladi. 10 tagina patsient olaman. Sababi ular bilan har birtasi bilan ishlashimga to'g'ri keladi. Agar sizda vahimadan chiqish uchun shunaqa talabingiz bo'lsa, shu holat bo'yicha onlayn webinarga qatnashish istagingiz bo'lsa, menga Telegram orqali yozing yoki telefon qilishingiz mumkin. Bor yo'g'i 10 odam va har bitta qatnashuvchini o'zim telefonda gaplashib turib qabul qilaman. Murojaat qiling. Bugun men 10 vahimadan chiqish istagida bo'lgan nevroz kasalligi uchraganlarni, men o'lib qolaman deb qiynalib yurib yoki o'sha tuhmatli narsadan miyasini tozalab yoki qo'rqinchda yurganlarni men chiqaraman nasib.